klientlar, mutlaka marketinge nisbatan salbiy fikirler var. Nima deb o'ylaysiz, bu salbiy fikrlarga qanday qaraysiz, qanday javob berish kerak? Bu holatni men achinarli deb aytaman. Qaysi ma'noda salbiy fikrlar bo'ladi? Bu biznesga kelib muvaffaqiyat qozona olmagan insonlar, bu biznesda chuqur mohiyatini tushuna olmagan insonlar, bu biznesda o'zini, kelajagini ko'ra olmagan insonlar, aniqroq qilib aytganda, kasalligi duchor bo'lgan insonlar deb aytsam aniqroq bo'ladi. Chunki bizning biznesimizda dangasalik kasalligiga uchrash mutlaqo mumkin emas. Bu salbiy fikrlar har joyda bor, har bir sohada bor va bizning sohamizda bo'lishi ham bizga juda ham ko'p yomon taraflarini olib kelmaydi. Qaytaga men o'ylayman, shunaqangi salbiy fikrlarni borligi ham bizning yuksalishimizga olib keladi, yordam beradi. Men har doim tanganing ikki tarafini ko'rib, ikki tarafi bilan ishlaydigan insonman. Demak, salbiy fikrlarni ham ijobiy fikrlarga o'zgartira olamizda. Men ham shu narsani ustida o'rganib chiqqanimda, asosan SNG davlatlarida tarmoqli marketing 90-yillarda kirib kelgan, tarmoqli marketing ostida piramidalar kirib kelgan. Piramidalar kirib kelganda ko'pchilikda o'sha ko'p pullarni yo'qotib qo'yishgan. Piramida, demak, bu faqat pul o'yini, mahsulot bo'lmaydi. Tarmoqli marketingda esa mahsulot bo'ladi. Salbiy fikr bor insonlar tarmoqli marketingda asl mohiyatini o'rganib chiqishingizni tilab qolamiz.